qo'lda yurtimizda shaxtasi bo'lmaydi, bir narsa tushib chiqqan qo'lda boshqa chiroyli ustun chaqib qo'lda Bu tuvaletinizde nima yordam kerak bo'lsa, qayerlari rost bo'lmoqda. Tamir talab deyapsan, nima so'rayapman? Nima uchun tamir talab? Nima muammo? Uyingizda svet yo'qmi? Chaqirasiz elektrik. Suv bo'lmaydimi? Santexnik chaqirasiz. To'g'rimi? Ha, beramsiz uyingiz. Chaqiring. Muammosini biling, nima muammo? Bo'lsa muammo kim? Yordam beraman.